Sizlarda ham issiqmi? Tapichkam yerib ketyapti. Testosteroni bilan qonuniy ajrashganlar. Tur yo'qol uyingga mahallani aynitishma. Bu qo'yag'ilarga julli shoptolni junini ishlash kerak. Pishib qoldi-mu? Iye, ana ventilator ham issiqda so'lib qopti. Doktor, doktor, chaqirganda yo'qdir. Tinchlikmi otaxon, nima bo'ldi? Iye, qizim, belayim bo'lib qopsan-u. Otaxon, issiqda ozgina dam o'tib qopti. O'zingizga ozgina dam bering, ko'chaga chiqmang. Ha, o'zimga dam beraman bo'lmasa, Uzum marketdan basen zakaz qilib, mazab cho'milib o'tiraman. Bu issiq ambulatoriyaga admin qilyapti-yu. La xotin, to'rtta tuxum pishir, qorin ochib ketdi. Xo'p, dadasi. Voy dod! Ya bu issiqda tuxumlar jo'ja ochib yuboryaptimi? Men ham basseyndan chiqmayman bo'lmasa.